Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan Mirzo Quralov. Bugun 2020-yil logaritmik funksiya mavzusi yordamidagi misollarni qarab o'tamiz. Birinchi savolimizga qaraymiz. Mana bu logaritm 5 asos ko'rinalar qisqartirib yuboramiz. Natijada bizda x darajasi logaritm x asosga ko'ra logaritm 5 asos ko'ra x hosil bo'ladi. Mana bu logaritm 5 asos ko'ra x bilan x ni o'rnini almashtirsak bo'ladi va logaritm 5 asos ko'ra 14 ga teng bo'lishi kerak. X chiqqandan keyin tayinki logaritm 5 asos ko'ra x teng bo'ladi logaritm 5 asos ko'ra 14 dan. Bu qisqargandan keyin x 14 ga tengligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. D variantga to'g'ri keladi. İkinci savolimiz hisoblang deyilgan. Demek bu yerda endi hisoblash ishlarini olib borishimiz kerak bo'ladi. Birinchisi, mana bu 27 minus 1 taqsim 3 logaritm 3 asos ko'ra 1 taqsim 2 bo'lingan 27 logaritm 27 asos ko'ra 2. Mana minus bo'lganligi uchun bo'lish ko'rinishida yozdik. Xo'p, mana buni o'rnini almashtirsak bo'ladi. Şunda bu yerde 1 taksim 2 minus 1 taksim 3 logaritm 3 asos kuru 27 hasıl boladı. Bunu hem almıştıradık hem olsak bu yerde 2 hasıl boladı. Hop, bana bu 3 geteyim. Bu 3 bilen bana bu 3 kıskara diyor. Minus 1 boladı. Minus 1, minus 1 taksim 2'ni minus 1'incisi 2 geteyim. 2 taksim 2 ise 1 geteyim boladı. Nabattaki savalımız bu 3. saval. 1 taksim 7 keti yaptı. Demek bana bundan boşlayımız. Bu 7'ni 1 taksim 5. derecesi deyiladi. Bu ise 7'ni kvadratı 1 taksim ugancı minus 2 deb yazamız. Tek bu ikalasını oranı almıştıradigan bo'lsak kub ildosida 49 ve logaritm ildosi 5 asos ko'ra 5 bu bizde 2 ga teng bo'ladi. Bu holda 7 1 taksim 3 ko'paytirilgan 7 minus 2 ko'paytirilgan 7 ni kvadrati va kvadrati o'zi bu 49 7 ni kvadratini kvadrat ya'ni 4-chi darajasi taqsim 3 bo'ladi. Barobar. Asoslar bir xil, 1 taqsim 3 minus 2 4 taqsim 3 umum mahraj beramiz. Umum mahrajimiz 15 bo'ladi. Bunga 3 tadan, bunga 15 tadan, bunga 5 tadan 3 minus 30 plus 20. Xo'p, hisobini oladigan bo'lsak 7 23 minus 7 taqsim 15 bo'lyapti. Ana endi mana bu 30 oldida turibdi. Buni endi hisobini olishimiz kerak. 30 logaritm 1 taqsim 7 asosga ko'ra 7 ni minus 7 taqsim 15-chi darajasi bo'lyapti. Xo'p, bu 7 ni minus 1-chi darajasi, 7 ni minus 1-chi darajasini bunu minus 7 taksim 5 logaritm oldiga tushiramiz ve 7 minus 1 derecesini logaritm oldiga tushiramiz. Xo'p, u holda minus 7 taksim 5 ko'paytiruv minus 1. 7 asos ko'ra 7 esa 1 ga teng bo'ladi. Bu yerdan javob 14 kelib chiqadi. Navbatdagi savolga to'xtalib o'tamiz. 4-chi savol x bilan 2 ni o'rnini almashtirishimiz mumkin bo'ladi. U holda 2 logaritm x. 2 logaritm x. Bu bizga 2ta 2 logaritm x'i beradi, barobar 4. Bu 2 bilan mana buni qisqartirsa beradi 2 qoladi, darajasida 1. Bu esa logaritm x. Logaritm x barobar 1. X teng bo'ladi 10 ga. Mana buning 10 ning bu darajasi bunga teng. 10 degan savolni olamiz. Tenglama nechta yechimga ega? Bitta yechimga ega hozircha. Navbatdagi savolga to'xtalamiz. 5-chi savol. Xo'sh, bu ikkalasini o'rnini almashtirishimiz mumkin bo'ladi. Logaritm 2 asos ko'ra 16, 2 logaritm 3 asos ko'ra 27. Bu bizda 3 ga teng, mana birinchisi esa 4 ga teng. 4 plus 2 ni 3 8 bo'ladi, 12 chiqadi. Ana endi 12 ni mana bu darajasi logaritm 12 asos ko'ra 49. 12 asos ko'ra 49. 12 bilan 49 o'rnini almashtirsak bo'ladi, 49 chiqadi. 12 asos ko'ra 12 esa 1 ga teng bo'ladi. 49 o'zi ekan. 49 3 taqsim 7 ko'paytiramiz. 3 taqsim 7 ko'paytirsak, 21 degan variant kelib chiqadi.
Keyingi savolimiz 6-chi savol bo'ladi. Logaritmlarni qisqartirib yuboramiz. Qisqartirganimizdan keyingi vaziyat x kvadrat minus 3x plus 1 barobar 2x minus 5. X kvadrat minus 5x plus 6 teng 0. X 2 ga va x 3 ga teng kelib chiqadi. 2 ga tengni ola olmaymiz. Sababi mana bu 2 ko'paytirilgan 2 minus 5 bu manfiy son chiqyapti. Bo'lish mumkin emas. 3 lekin mumkin. 3 mumkin ekan, shu 3 degan javob olamiz. Tenglama ildizlari soni n ta bo'lsa, ildizlar soni 1 ta chiqdi. Demak, n 1 ga teng, 1 plus 5 esa 6 ga teng bo'ladi. 7-chi savolimiz. Xo'sh. Endi 7-chi savolga ko'ra, mana bu 2 ni oldiga olib tushsak bo'ladi, logaritmmi? 2 logaritm 3 asosiga ko'ra x minus 5 2 ga teng. Bu 2 bilan bu 2 ni qisqartirsak 1 qoladi. 3 ning 1-chi darajasi bunga teng bo'ladi. X minus 5 teng bo'ladi 3 ga. X teng bo'ladi 8 ga. Xo'p, 8 degan javobni tanladik va yana bu yerda shunaqa bir javob bor ekan do'stlar. Demak, 3 ning bu darajasi bunga teng ko'rinishda yozishimiz kerak ekan. X minus 5 ning kvadrati teng bo'ladi 3 kvadratiga. Demak, x minus 5 teng bo'ladi 3 ga, x minus 5 teng bo'ladi minus 3 ga. Biz hozir 8 oldik va x teng 2 ni ham oldik. 2 ham tushadi, ikkalasi ham javob bo'ladi. Eng katta va eng kichik ildizlarni ko'paytmasini toping degan, 8 ga 2 ni ko'paytirsak 16 bo'ladi. Navbatdagi savolga to'xtalib o'tamiz. Xo'p, bu savolimiz 8-chi savol. Eng avvalo mana bu 2 ni darajaga oldiga olib tushamiz logaritm. Bu esa 3 ning minus 1-chisi. Minus 1 logaritm oldiga olib tushamiz. Logaritm 3 asosiga ko'ra x kvadrat minus 12. Yarim ko'paytiruv 2 ko'paytirga minus 1. Logaritm 3 asosiga ko'ra x barobar 0. Bu logaritm 3 asosiga ko'ra x kvadrat minus 12 barobar logaritm 3 asosiga ko'ra x. Qisqartirib yuboramiz. X kvadrat minus x minus 12 teng 0. Bu minus 3 va 4 chiqadi. Biz albatta bu yerda 4 ni olamiz va minus 3 ni ololmaymiz. Sababi mana bu logaritm manfiy bo'lib qolyapti. Argumenti minus 3 kvadrat 9 bo'ladi. Bu esa bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun tenglamaning eng katta va eng kichik ildizlar ayirmasi deganda faqat 4 nazar tutilyapti. 4 degan javobni olsak to'g'ri keladi. Xo'p, logaritm 2 ning 1-chi darajasi bunga teng bo'lishi kerak. Demak, logaritm 1/2 logaritm 625 x kvadrat plus x minus 1 teng bo'ladi 2 ga. Endi buning bu darajasi bunga teng bo'lishi kerak bo'ladi. 625 asosiga ko'ra x kvadrat plus x minus 1 teng bo'ladi 1/4 ga. 621 bu darajasi bunga teng bo'lishi kerak. 625 niki 625'i bilasiz, 1/4 darajasi bu 5 ga teng bo'ladi. X kvadrat x minus 6 teng 0. Va bu yerdan javob minus 3 u 2 degan javob kelib chiqadi. Minus 3 u 2 degan javobimiz bor bu variantda. Xo'sh, navbatdagi savolimiz 10-chi savol. Bu ikkalasidan logaritmni qavsdan tashqari chiqaramiz. Logaritm x chiqarsak 1 plus x bo'ladi. Bu ikkalasidan minus chiqarsak x plus 1 bo'ladi. Ikkalasidan x plus 1 qavsini tashqari olib chiqib ketadigan bo'lsak, logaritm x minus 1 bo'ladi teng 0. X teng minus 1, minus 1 ololmaymiz, sabab logaritm argumenti manfiy bo'lishi kerak emas. Logaritm x teng bo'ladi 1, x teng bo'ladi 10. Ildizlar soni nechta deyapti? Bitta chiqdi va buni ham ildizlar yig'indisi bitta chiqqani uchun mana bu ifodaning qiymati 6 bo'ladi. Endi o'rniga 1 berganimizdan keyingi vaziyat. Xo'p, navbatdagi savolimizga qaraymiz. Demak, 3 mana bu 2 darajasi logaritmniki. Xo'p, 3 logaritm 11 asosiga ko'ra x kvadrati, shuni a deb belgilasak, hozir mana bunisi a kvadrat bo'ladi. A kvadrat minus 4a plus 3 teng 0. Demak, a teng 3 ga, a teng 1 ga. A deb biz 3 logaritm 11 asosiga ko'ra x kvadrat barobar 3 bo'lyapti. 1 ga tenglashtirib ishlaymiz. Logaritm 11 asosiga ko'ra x plus 1, logaritm 11 asosiga ko'ra x minus 1. Demak, x teng 11, x teng 1/11 degan variant kelib chiqyapti. Endi 1 ga tenglashtirganimizda 0 bo'ladi va x faqat 1 degan javob kelib chiqadi. Tenglama ildizlari ko'paytmasini toping degan, ko'paytmasi ham 1 bo'ladi.
11 birtasi 11 ko'paytiramiz. Navbatdagi savol, endi 3 ning kvadrati bunga teng bo'lishi kerak. X kvadrat 4x plus 12 teng bo'la 3 kvadrat 9. X kvadrat 4x plus 3 teng 0. Minus 3 va minus 1 degan javob kelib chiqadi. Eng katta, eng kichik yechimini toping deyapti. Minus 3 bo'ladi. Xo'sh. Bu 13 ham yuqoridagi misolimiz kabi ishlanar ekan. A kvadrat minus 6a plus 5 teng 0 deb belgilab oldik. A teng 5, A teng 1 degan javob bo'ladi. Va bu endi 5. Mana buni A deb belgiladik. 5 logarifm 13 asos ko'ra x kvadrati teng bo'ladi 5 ga. 5 birinchisi logarifm 13 asos ko'ra teng 1 ga, logarifm 13 asos ko'ra teng minus 1 ga. Buni ham ildizlar ko'paytmas so'ralgan ekan. Bu 13 ga teng, mana bu esa 1 taqsim 13 ga teng. Buni ham javobi 1 kelib chiqar ekan. Keyingi savol, mana bu 2 ni darajasiga olib chiqamiz, logarifm bilan qisqartirib boramiz. 5x minus 6 barobar x kvadrat. X kvadrat minus 5x plus 6 teng 0. X teng 2, x teng 3. 2 ham 3 ham bo'lishi mumkin, shuning uchun ikkala javobni ham olamiz. Ildizlar yig'indisi so'ralgan, ildizlar yig'indisi 5 bo'ladi, 2 ga 3 qo'shsak. Xo'p, keyingi savol, 7 1 taqsim logarifm 36 asos ko'ra 49. Ildiz olishimiz mumkin ikkalasidan ham va bu bizga 7 1 taqsim logarifm 6 asos ko'ra 7 ni beradi. 7 logarifm 7 asos ko'ra 6 ga teng bo'ladi-yu. 6 bilan 7 ni o'rnatmasak javob 6 kelib chiqadi. Birinchi ishimiz tayyor. Endi ikkinchi ish. Bu 2 ni 1 taqsim 81 darajasi. Demak, logarifm 3 asos ko'ra bu 1 taqsim 81 bo'lsa 1 taqsim 81 yozamiz. Bu esa minus 4 ga teng. Demak 6 ayrilgan minus 4 ayrilgan 2. 8 degan javob variantimizda qolamiz. Navbatdagi savol 16 savol bo'ladi. Mana bu javobi 3 ga teng. Hisoblaymiz. Demak birinchisi 3 ga teng bo'lsa tayyor. Ikkinchisi mana buni endi olib boramiz. 7 2 logarifm 300 quruvchi asos ko'ra 8 ni kubildosda olsak bo'ladi ikkalasidan ham. Xo'p, barobar 7 2 logarifm 7 asos ko'ra 2. 2 bilan 7 ni o'rnatmasak 2 ni kvadrati bo'ladi, 4 degan javob kelib chiqdi. Buniki 4, demak. Buniki 27 chiqibdi javobi. 11 27 dan 4 ayirsak 20. 3 23 dan 11 ayirsak tushunarli. Demak, hisoblab qo'yamiz. 7 ko'paytirilgan, 27 ayrilgan, 4 ayrilgan 11. Xo'p, bo'lingan, mana bu ikkalasidan ham ildiz olsak bo'ladi. Bu 5 bu 96 14 bo'ladi. Agar 5 asos ko'ra 14. Qisqartirsak 14 degan javob kelib chiqadi. Demak, 7 ko'paytirilgan, mana bu 23, 23 dan 11 ayirsak 12 bo'ladi. Bo'lingan, bu esa 14 degan javob kelib chiqyapti. Bu bilan buni qisqartirsak 2 qoladi. 6 degan javob kelib chiqar ekan. Navbatdagi savolimiz bu bizda. Logarifm 3 asos ko'ra 2 asos ko'ruvchi a deb belgilayman. Shunda logarifm 3 asos ko'ra 2 1 taqsim a bo'ladi. Ko'rinishi quyidagicha. Demak, 3 asos ko'ra 2 asos ko'ruvchi a bo'lsin. 9 taqsim a minus 6 va a ni o'zi. Qavs ochib o'ramiz. Qavs ochib o'rsak a kvadrat minus 6a plus 9. Xo'p, bundan javob chiqadi. A minus 3 ning kvadrati bo'ladi. Birinchi 3 minus a yoziladi. Endi 3 nimaga teng? 3 ayrilgan logarifm 2 asos ko'ra 3. Mana buni yozsak, logarifm 2 asos ko'ra 8 deb yozsak bo'ladi. Logarifm 2 asos ko'ra 3. Plus logarifm 2 asos ko'ra 24 ham bor. Xo'p, endi 8 bo'lsak, logarifm 2 asos ko'ra 8 bo'lingan 3 ko'paytiruv 24. Bu bilan buni qisqartirsak bu yerda ham 8 64. 64 esa 6-chi darajasi bo'ladi ekan. Demak, 6 degan variantimizda to'xtalamiz. Xo'sh, 18-chi savolga navbat yetib keldi. 18-chi savol bilan davom ettiramiz. 18-savolimiz edi. Demak,
En avvalo f3 topishimiz kerak. X o'rniga 3 beramiz. 2 minus logarifm 3 asos ko'ra 3 ning 3-chisi. Bu 2 ayrilgan 3 bo'ladi, minus 1. F 1 taqsim x ni hisoblashimiz kerak ekan. Demak, 2 minus logarifm 3 asos ko'ra 1 taqsim x kub. Bu ham tayyor va fx o'zi. O'rniga qo'yib chiqamiz hammasini. Birinchisi minus 1, keyingisiga esa 2 minus logarifm 3 asos ko'ra 1 taqsim x kub barobar 2 minus logarifm 3 asos ko'ra x kub. Xo'p. Mana bu 2 bilan bu 2 ni qisqartirsak bo'ladi. Minus 1 plus logarifm 3 asos ko'ra x kub bo'ladi va minus logarifm 3 asos ko'ra x kub. Bir tarafga olib o'tadigan bo'lsak, bu bizga bu minus 1 plus 3 logarifm 3 asos ko'ra x minus 3 logarifm 3 asos ko'ra x bo'ladi-yu. 6 ta logarifm 3 asos ko'ra x barobar 1. Va logarifm 3 asos ko'ra x teng bo'ladi 1 taqsim 6 ga va x teng bo'ladi 3 ni 1 taqsim 6 darajasiga. 3 ni 1 taqsim 6 darajasi bor. Bu B javob variantimizga to'g'ri kelyapti. Navbatdagi savolimiz bu 19-chi savol bo'ladi. Videoni pauzaga bosib, buni kerakli qismini ko'chirib yozib olasiz. Xo'p, 19-chi savolimiz. Demak, f at x minus 2 teng ekan logarifm 2 asos ko'ra x kvadrat minus 3x plus 8 plus 3 f minus 2 ni bering deyapti. Endi mana bu bilan buni ichini tenglashtiramiz. X minus 2 teng bo'lish kerak minus 2 ga. Demak, x 0 ga teng bo'lish kerak. X o'rniga 0 beramiz. Logarifm 2 asos ko'ra 0 kvadrat 3 ko'paytirib 0 plus 8 plus 3. 3 plus 3 bo'ladi. Mana bu 2 asos ko'ra 8 3 ga teng. 3 ga 3 qo'shsak 6. 20-chi savolga to'xtalamiz. 20-chi savolda endi 3 logarifm 10 asos ko'ra x a desak, 3 logarifm x kvadratni a kvadrat deymiz. Xo'p, 3 a kvadrat 11 a minus 4 teng 0. 121 minus 4 4 3 plus bo'lar ekan bu. Xo'p, 48 160 9 bo'libdi. Demak, a teng bo'ladi minus 11 plus 13 taqsim 6. 2 taqsim 6, 1 taqsim 3 bo'libdi. A esa minus 4 ga teng bo'libdi. Xo'p, demak, 3 logarifm x 1 taqsim 3, 3 ni minus 1-chisi bo'lsa, xo'p, logarifm x minus 1 ga teng, ya'ni x teng bo'ladi 1 taqsim 10 ga. 10 ni minus 1-chisi x ga teng bo'lishi kerak. A minus 4 desa javob bo'la olmaydi, shuning uchun D variantini tanlaymiz. Xo'sh, keyingi savolimiz, mana bu yerda x minus 2 bilan x minus 2 ni qisqartirsak, 49 minus x kvadrat kichik 24 dan bo'lyapti va x minus 2 0 dan katta bo'lishi kerak, x minus 2 teng bo'lmasligi kerak 1 ga degan variantlarni ham qabul qilamiz. X kvadrat katta bo'lishi kerak 25 dan. Xo'p, x katta bo'lishi kerak 2 dan. X teng bo'lmasligi kerak 3 ga. 25 dan katta bo'lsa, bu plus minus 5 bo'ladi. Demak, musbat, manfi, musbat. Mana musbatni olishimiz kerak bo'ladi. 2 dan katta bo'lsa, bu tarafga qarab ketadi. 3 ga teng emas bo'lsa, demak 3 ga teng. 5 dan cheksizgacha degan javob bo'ladi. Faqat endi bu yerda ana 49 minus x kvadratni 0 dan katta ham deyishimiz kerak. Demak, x kvadratimiz kichkina bo'lishiga 49, ya'ni 7 dan kichikroq pastroq ketadi. 5 dan 7 gacha degan javob variantimizni ham tanlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, keyingi savol bu bizda 22-chi savol bo'ladi. Logarifm 3 asos ko'ra bo'lsa, 3 asos ko'ra x logarifm 3 asos ko'ra x minus 5 logarifm 3 asos ko'ra 1 taqsim 81. Xo'p, daraja tushadi. Logarifm 3 asos ko'ra x a deb belgilasak, a minus 5 ko'paytirgan a barobar minus 4. A kvadrat minus 5 a plus 4 teng 0. A teng 1, a teng 4. Biz a deb logarifm 3 asos ko'ra x deb belgiladik 1 ga teng. X teng 3 ga. Logarifm 3 asos ko'ra x teng 4 ga. X teng 81 ga. Ildizlar ko'paytmasi so'ralgan, kes quruch bo'lar ekan. Xo'p. 20 adashmasam 23-savolga keldik. 23-savolda
Her bir tasarını Allah'a dağılıklaştırıp x'de falamız. Demek birincisi x ten 3 buladı. Birinci modelden olingen kıymeti. Şimdi ikincisi logarifm 1 taksım 3 x minus 1 plus 2 ten 0 minus 2 bu tarafı alıp oturladı. Logarifm 1 taksım 3 x minus 2 minus 1 ten minus 2. Bunun bu derecesi. Bunga ten buluş gerek. X minus 1 ten buladı 9 ge. X ten buladı 10 ge. Hop tayyor bu. 3 va 10 va mana bu son x katta bo'lish kerak 1 dan. 1 dan kattasini olishimiz kerak bu tarafga. Hop, 10 dan kattaroq son beramiz. Deylik 10 28 beraylik. 28 dan 1 bersak 27 bo'ladi -3. -3 ga 2 ni qo'ysak, demak manfiy son bu. Bu musbat, demak manfiy chiqadi. Birinchi natijamiz. Kengisi 3 bilan 10 ning o'rtasida bitta son beramiz. Deylik 10 o'rtasida bo'lsa, deylik 4 beramiz. 4 ni bersak 4 dan 3 ayirsak 3 minus 1 minus 1 plus 2 bu plus 1 bo'ladi. 4 berganimiz musbat chiqadi, musbat. Hop, bizga musbat kerak. Endi 2 ni beramiz. 2 dan 3 ayirsak musbat, 2 dan 1 ayirsak 0. Bu ham musbat ekan. Xo'sh, shunda bizga javobimiz 1 dan 3 gacha 3 dan 10 gacha degan mana C varianti qabul qilamiz. Xuddi shu savol endi 24 da ham takrorlanyapti. Demak x barobar 5 boya aytganimizdek logarifm birinchi modelni tenglashtirib oldik, keyin 1 taqsim 2 x minus 3 plus 2 teng 0. Xo'p, logarifm 1 taqsim 2 x minus 3 barobar minus 2. Demek bu derecesi bunga teng. X minus 3 teng 4 ga. X teng 7 ga. Bu ham tayyor. 5 va 7. 7 dan kattaroq son olamiz. Va x 3 dan katta son bo'lishi kerak. Sen chiqmasa kerak. 7 dan kattaroq son olamiz deylik. 7 dan kattaroq son nechchi? 12 ni olaylik. 12 12 dan 9 ayirsa, 3 ayirsak 9, 12 bo'lmaydi deylik. 11 11 dan 3 ayirsak 8, 8 minus 3 bo'ladi. Minus 3 ga 2 ni qo'ysak, demak manfi qavschi, manfi. Bu taraf musbat, bu taraf ham adashmasa musbat chiqadi. Demak bizda musbat so'ralgan, musbat so'ralgan. 3 dan 5 gacha, 5 dan 7 gacha degan yana shu javob qabul qilamiz. Xo'sh, navbatdagi savolimiz esa logarifmik tengsizlikka oid bo'lyapti. Logarifm ikki asos ko'ra x a deb belgilasak, o'z-o'zi mana bunisi a kvadrat bo'ladi, ya'ni a kvadrat minus 2a minus 3 kichik 0 dan a teng minus 1 a teng 3. Logarifm 2 asos ko'ra x barobar minus 1 x 1 taqsim 2 va logarifm 2 asos ko'ra x barobar 3 x teng 8. 1 taqsim 2 va 8 degan javob qatnashgan variant o'zi bitta mana bu d variantga to'g'ri kelar ekan. D varianti tanlab qo'yamiz. Xo'sh, navbatdagi savolimiz 26-chi savol. Endi ko'paytirganda logarifmlar argumentini almashtirishimiz mumkin. Logarifm 3 asosiga ko'ra 3, logarifm 3x asosiga ko'ra 27x barobar 2. Xo'p, 3x kvadrati 27x ga teng bo'lishi kerak. 27x teng bo'ladi 9x kvadrat. Xo'p, 9 ga qisqartirsak 3x barobar x kvadrat. X teng 0, x teng 3. Biz 0 ni olmaymiz, lekin 3 ni olishimiz mumkin. Xo'p, 3 ga 11 ni qo'shsak 14 bo'ladi. Siz javobni belgilaymiz. Keyingi savol A. Yarim. Quyidagilar qaysi ma'noga ega degan. Demak, birinchisi mana logarifm 10 asos ko'ra yarim manfiy son ma'noga ega emas. Xo'p, 2 taqsim 2 asos ko'ra 3 musbat, 1 dan katta son. Yarim manfiy bo'lyapti mana bu. Logarifm yarim asos ko'ra 1 dan katta son manfiy bo'ladi, bu ham ma'noga ega emas. Xo'p, bu 1 dan kichik C javob bo'lar ekan, qolgani ma'noga ega bo'lmayapti. Shu bilan do'stlar, logarifmik funksiyalarga bag'ishlangan misollarimiz tahlil o'z nihoyasiga yetdi. O'zingizni ehtiyot qiling, salomat bo'ling.